Gapiryapti, birodar. So'yasizlar. Oq, oq. Qara, turnir yaxshi o'tdi. Hammalarga katta rahmat, zo'r bo'ldi. Xo'sh, mana yutuqlardan boshlasak, 3-o'rin. Qozog'ul. Bormi? Mana Bekmirza. Endi qaranglar. Yaxshi intizomli o'yinchi. Yana bitta mukofotimiz bor. Qo'rbastini varatari. Behruzbek. Behruzbek. Jo'ralari bormi, jo'ralari? Qo'rbastida vakil bormi? Qo'lbosida kim bor qo'lbosida? Bekmirza. Давай. Ikkinchi o'ringa keladigan bo'lsak. Qoratosh. Va turnirimiz chempioni Abbos! Давай. Молодец. Hammaga rahmat, hammaga zo'r. Gap yo'q. Cho'tki.